Parvardacham chiq, siydanaga keldim. Derazalarni lazerga qayapman. Alayapsiz. Voy. Ha, esingizda kelalmaysiz deding. Kelal ekanmanmi? Ha, kelal ekansiz. Men siz gupli bo'lekanman. Menicha hamma narsaga tayyorsiz, qaydasiz? Tondirxonalardaman, dushisni aptga, preynik, plitka shokolad olib kelganman. Chiqasanmi? Bekorlarda, siz qayerga chiqaman? Dadam terimchilmamasin-ya. Qaydasiz? Bo'pti, telefonim zaryad o'chyapti. Legistrumdan panasdaman, hamsiylangam timirskilanib uxlamayman. Ana kuchiklangam irillab bilmaganga bildiryapti. Toshbaqa zaryadchiga qo'yib chiq. Ayasin nomerimi? Menman, ketaveraman, chiqmayman baribir. 12 kilometrdan mizg'alaq bo'lsa ham nima keldim deylikchada. Seni ko'rmasam ketmayman. Xunukkinaman, kumaylimi? Xunuk deyverasanmi? Chichi mama deysan-ku, derazangdan bitta qara qo'y. Mana, bo'ldimi? Endi bir hafta o'chaqda yuraman. Bu siz yashalmayman bor-ku. Toza uyalchangda kamgina gapiradi. Voy god, muncha ko'p gapirasan. Ichinga mikrofon yutib olganmizam. Bo'ldi qig'im, bo'ldi qilag'ayg'im. Qulam peshu ardingga jarlar. Endi gapirdim-ku. Shu betingni bir oy to'yib ko'rmaslikda iloji bormi? Bor iloji. Bir oy ko'zingiz yumib yashang, shunda meni ko'rmaysiz. Sizga lish biroz xud bo'lmasa bo'ldi. Shuncha pulni katta qolam beraman menga. Bitta oylikni qaysi biriga yetkazaman? Qachongacha oylikka qarab yashamoqchisiz? Undan ko'ra internetga kirsiz, Libertex onlayn platformasi bor. O'sha yerda trading bilan shug'ullansangiz bo'ladi. Ular yaqinda o'zini bepul guide'ini taqdim etdi. Guide-ingmi? Guide bu darslik, ya'ni sizga platformani o'rgatish uchun. Siz u darslikda kriptovalyutani qanday olish, qayerdan olish, qanaqa ishlashi, daje qanaqa pul topishni ham o'rgatadi. Rostda? Ha, undan tashqari guide orqali kriptovalyutani eng ko'p pul topish usullarini o'rganishingiz mumkin. Nimani masalan? Mining nima, investitsiya, saqlash, sotib olish, trading hamma narsani sizga shu guide beradi. Undan tashqari guide o'rgangan narsalaringizni Libertex platformasiga o'tib сразу sinab ko'rsangiz bo'ladi. Umrim telefonda o'tib ketayotgan-ku. Har doim kirishish shart emas. Vaqtingiz bo'lmagan paytlari indikatorlar, sotuv signallari sizga o'zi xabar berib turadi. Libertex bilan hoziroq pul topishingiz mumkin. Videoni opisaniyasida ссылка bor. Shunga shunday kirasizda birinchi kiritgan pulingiz uchun 100% welcome bonus beriladi. Shuncha gap gapirmasdan Libertexda qo'shimcha daromad qiling desang ham bo'laylik-ku. Rostdan ham yomon ko'p gapirasan, ey. Anu gapda aytmasak bo'lmadi-a? Ha, qoshiqcha nima qovoqcham uy o'tiribsiz? Odamni nastroyeniyasi ham tushib ketdi. Shuncha ko'p pishib video olasiz, hamma like bosmaydi. Bosyapti-ku? Yo'q, hammasi bosmayapti-da. Ha, bosadi, nima bosmaydi? Tushkim ham kelmay qolyapti. Ya, bo'ldi, nastrnas beton qiling. Hozir men aka-ukalarga aytaman, varlab tashlang, ishonmaysizmi? Do'stlar, mana videochan ko'rdingiz, mazza qilib dimoqchan chaqildingiz. Kayfiyatcha ming, Rossiyadamiz, yoqdamiz, bu yoqdamiz, qish sovuq, lekin nastrnangiz qaynoq bo'ldi, to'g'rimi? Nima qilish kerak? Likechan bosasiz, tars etkizib, podpisatsiyan bosasiz, tars etkizib. Bu qo'yan nastrnas tushib qolsa yomonda, keyin o'ziga kelish uchun oylar kerak bo'ladi. O'sha uchun davay bitta banglat likecha bilan podpisatsiyan bosib qo'ying. Zo'r videolar, qaynoq-qaynoq g'oyalarni, yoradigan videolarni keyin xudo xolasi sizlarga taqdim etaveramiz. Shundaymi? Bosarmikin? Bosadi, bosaman. O'zi bosdi mana. Like, podpisatsiya. Videoning davomini ko'ringizlar. Davay.